17-ci bab qabristan və məqbərələr 84-cü səval Qabr başıda tilavat qilishini məkruh deb bilər edim. Dostlarım mənge bazı kitablarını körsətib, mənə bir yerdə yazılışıcə qabr başıda tilavat qilsa bolar ekən ku deb aytishmaqda. Yəni, məyyit kömürgəndə, səval-cavab paytidə kələvlənib qalarəkən, şunun üçün hər qədəmdə yoki 7 qadamda tilovat qilish kerak deyishmoqda. Men ularga dinning aslini, haqiqatini tushuntirmoqchi bo'ldim. Isbot, dalil keltira olmaganim uchun ular gapimni hazm qila olishmayapti. Javob: Bismillahir Rohmanir Rohim. Qabr ustida tilovat haqida. An-Ma'qil ibn Yasar radhiyallohu anhu qol. Qala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam اقرأوا ياسين على موتاكم رواه أبو داود والنسائي وأحمد وابن حبان معقل بن يسار رضي الله عنه دان روايات خلناده نبي صلى الله عليه وسلم أولك دارنزجا ياسين قراءت قلين ددلر أبو داود نسائي أحمد وابن حبان روايات خلشكان شرح Ulamalarımız uşbu hadisi şerifini düşünüşdə üç xil ijtihad qırgallar. Bazıları hadistəgi ölüklərinizgə deyilgəndən murad ulum toşəkidə yotkallarinizgə deyilgəni. Şunun üçün muhtəzər kişigə Yasin surəsini okuş gerek. Bu surada qəhdə tiriliş, qiyamət, cənnət və dozaq, şeytanın fitnəsidən hazır buluş kəbi Masalalar zikr qilinganligi uchun aynan shu surani o'qishga amr qilingan deydilar. Bu guruhdagi ulamolarning mashhurlari Imom Molik va Imom Shofiiydir. Ikkinchi toifa ulamolar Imom Ahmad ibn Hanbal, Hanafiylar, ba'zi Moliki va Shofiiylar bo'lib, ular qiroatlar o'liklar uchungina qilinadi deganlar va o'z gaplariga ushbu hadisni va islom ummatining amalini hujjat qilib keltirganlar. Shu bilan birga o'z nuqtai nazarlarini quyidagicha sharhlaganlar. Birinchi, hadisda o'liklaringizga deyilgan, o'lim to'shagida yotganlaringizga deyilgan emas. O'lik haqiqatda o'lib bo'lgan shaxsga ishlatiladigan lafzdir. O'lik so'zini o'lim to'shagida yotgan kishiga ishlatish uchun qo'shimcha dalil yoki ishora kerak. Bu yerda o'sha narsa yo'q. Imom Shavkani shuni aytadi. Al-Muhib at-Tabari mazkur hadisga umumiy jihatdan amal qilish haqdir. Buni Doraqutni keltirgan quyidagi hadis ham qo'llaydi. Man marra bil maqabir fa qara'a qul huvallohu ahad 11 marratan thumma wahaba ajrahu lil amwati u'tiya min al ajri bi adad al amwati. Kim qabristonga kirib, Qul huvallohu ahadni 11 marta o'qib, savobini o'liklarga bag'ishlasa, unga o'liklar adadicha ajr beriladi deyilgan deydi. Ikkinchi, qiroatni hikmatlaridan biri yengillik keltirish. Bu narsa muhtazarga maqtub bo'lganidek, mayyitga ham maqtubdir. Musnadul Firdavsda qaysi bir o'lik o'rganidan keyin uning oldida Yasin qiroat qilinsa, Alloh unga albatta yengillik beradi deyilgan Imom Ahmad mashoyixlar qachon mayyit uchun Yasin qiroat qilinsa unga yengillik beriladi der ekanlar degan. 3. Janoza namozida Fatiha surasi o'qilishiga qiyos qilinadi. 4. Hadislarda qabrlarni ziyorat qilishda o'liklarga salom berish talab qilingan. Agar mayyit Basharning kalomi bo'lmish salomdan uns ulfat topar ekan, nima uchun Allohning kalomidan uns olmasligi kerak? 5. Qur'on qiroat qilingan joyda sakina va rahmat nozil bo'lishi ma'lum va mashhur. Nima uchun mayyit bor joyda sakina va rahmat nozil bo'lmasligi kerak ekan? 6. Hadisi sharifda rivoyat qilinganki, safarga chiqqan bir odam bilmasdan qabr ustiga kafa tikib oladi.
keyin qabr ichidagi inson Tabarak surasini oxirigacha qiroat qilganini eshitib, buni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga zikr qilganida u zot qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yal mani'atu yal munjiyatu tunji min azabil qabr u ya'ni Tabarak surasi man qiluvchidir u najot beruvchidir unga qabr azobidan najot beradi deganlar O'likning qabr ichida turib Qur'on qiroat qilgani sabit bo'lganidan keyin tiriklar qabr ustida turib qiroat qilishlarini nima uchun man etish kerak? Qiroatni man qiluvchi hech qanday dalil yo'q. Ma'lumki shariat bo'yicha biror ishni qilishga ham, qilmaslikka ham dalil hujjat bo'lishi kerak. O'likka qiroat qilishni man qiladigan dalil yo'q. Ushbu toifa ulamolar Bu gaplar qiroati Qur'on qilib savobini bag'ishlaganda aytiladigan gaplardir. Agar savobini bag'ishlaydigan bo'lsa, bu gaplarga ham o'rin qolmaydi, chunki unda duo ma'nosiga aylanadi. Duodan mayit manfaat olishini hech kim inkor qila olmaydi, dedilar. Imom Jaloliddin Suyuti o'zlarining Sharhus Suduri bi Sharhi Halil Mauta wal Quburi nomli kitoblarining Dafn paytida aytiladigan narsalar bobida jumladan quyidagilarni keltiradi. An ibn Umar radhiyallohu anhuma yaqul: Sami'tu an-nabiyya sallallohu alayhi va sallama yaqul: Idza mata ahadukum fala tahbisuhu va asri'u bihi ila qabrihi wal yuqra 'inda ra'sihi bi fatihatil kitab wa 'inda rijlihi bi khatimatil baqara fi qabrihi. وفي رواية البيهقي اقرأوا عند رأسه أول البقرة وخاتمتها ابن عمر رضي الله عنهما دن رواية قرندة رسول الله صلى الله عليه وسلم قيدقلرن ايتيتقلرن اشتم قچان برنجز وفات اسه اونو اشتب ترمنگدر اونو قبرگا تزراغ ارتنگدر اونو باش طرفه ده فاتحانه Ayoq tarafida esa Baqaraning oxirini qabriga qiroat qilinsin deganlarini eshitganman dedi. Bayhaqining nafsida bosh tarafimda Baqaraning avvali va oxirini qiroat qilinglar deyilgan. Anil ana ibn Lajlaji qala qala li abi ya bunayya idza ana mittu fa alhidni fa idza wada'tani fi lahadi fa qul bismillah وعلى ملة رسول الله ثم سن علي الثرى سنا ثم اقرأ عند رأسي بفاتحة البقرة وخاتمتها فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك عبد الرحمن ابن أعلى ابن لجلاجدن رواية قلنادة أتم منك قشان من لهدمك قويسين Bismillahi va ala millati rasulillahi degan so'ngra ustimga tuproq tortgan keyin bosh tarafimda Baqaraning avvali va oxirini qiroat qilgan men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni shuni aytayotganlarini eshitganman dedi. Yana o'sha kitobning mayitga yoki qabrga Qur'on qiroat qilish bobida Imom Jaloliddin Suyuti rahmatullohi alayh quyidagilarni yozadi. Musulmonlar barcha asrlarda hech qanday inkorsiz jamlanib, o'liklarga qiroat qilib kelmoqdalar. Bas bu narsa ijmo bo'ladi. Bularning hammasini Hofiz Shamsiddin Abdulvohid al-Maqdisi al-Hanbali shu masala bo'yicha ta'liq qilgan juzida zikr qilgan. Qabrga qiroat qilishga kelsak, uning Shariatda borligiga bizni ashablarimiz va boshqalar jazm qilganlar. Zafaroni Shofiiy rahimahullohu taolodan qabr oldida qiroat qilish haqida so'radim. Hech kisi yo'q, dedi. Imom Ahmad ibn Hanbal buni avval inkor qilar edi, chunki unga biror rivoyat yetmagan edi. Unga rivoyat yetganida o'z fikridan qaytgan. Imom Jaloliddin Suyutining Sharh al-Sudur bi Sharh Hal al-Maut va al-Qubur nomli kitobida zikr qilingan Imom Ahmad ibn Hanbalga qabr ustida qiroat qilishga hujjat bo'lgan rivoyatning qandoq etganini
شيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمة الله عليه ثلاث رسائل في استحباب الدعاء ورفع اليدين فيه بعد الصلوات المكتوبة ناملي كتابك يوزغان مقدمة دا أقيمز ابن قيم كتاب الرهنين أول دا اللي برنج بيت ذكر قلادة وخلال ايتا حسن ابن أحمد الوراقتان وعلي ابن موسى الحدادتان روايات قلادة أحمد ابن حنبل ومحمد ابن قدامة جوهري بلان برغة جنازة دا إدم Mayit dafn qilinganida bir ko'r kishi qabr yonida o'tirib qiroat qila boshladi. Shunda Ahmad unga: "Ey san, qabrni yonida qiroat qilish bid'atdir", dedi. Maqbaradan chiqqanimizda Muhammad ibn Qudoma Ahmad ibn Hanbalga: "Ey Abu Abdulloh, Mubashshir Halabi haqida nima deysan?" dedi. "Ishonchli odam", dedi u. "Undan biror narsa yozganmisan?" dedi. Ha, dedi o. Mubashshir menga Abdurrahman ibn A'la Lajdajdan, u o'z otasidan xabar berdi. O'sha odam dafn qilinganidan so'ng bosh tarafida Baqaraning avvali va oxirini o'qishni vasiyat qilgan va Ibn Umarning shundoq vasiyat qilganini eshitganman degan ekan, dedim. Shunda Ahmad unga: "Qaytib borib haligi odamga ayt, qiroat qilaversin", dedi. Imom Ahmadni Alloh rahmat qilsin. U bilan haqni orasida adovat yo'q edi. 7-8 betlar. Har qadamda yoki 7 qadamda qiroat qilish haqidagi gaplar asossiz. Ammo mayit qabrga qo'yilganidan keyin ruhi unga qaytib kelishi, munkar va nakrning uni dinul iymonidan so'roqqa tutishi bor gap. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham mayitga sabot so'rab duo qilishni ta'lim berganlar. An Usmon radhiyallohu anhu qol: "Kana an-nabiy sallallohu alayhi va sallam idza faragha min dafnil mayyit waqafa alayhi fa qala: Istaghfiru li akhikum was'alu lahu bit-tathbit fa innahu al-ana yus'alu." Rawahu Abu Dawud wal Bazzar wal Hakim. Usmon radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam qachon mayitning dafnidan forig' bo'lsalar, uning qabri ustida turib, "Birodaringiz uchun istig'for ayting, unga sabot so'rang, chunki u so'raladi", der edilar. Abu Dovud va Bazzor rivoyat qilishgan, Hokim sahih degan.